Kuni kecha muhtasham metallurg madaniyat saroyida Toshkent davlat texnika universiteti olmaliq filiali jamoasi va talabalar uchun najot ilmdadir deb nomlangan ma'naviy ma'rifiy tadbir tashkil etildi. Tadbir filial tashkil etilganligining 5 yillik tantanasi 2022-2023 o'quv yilida birinchi bosqichga o'qishga qabul qilingan talabalarning talabalik qasamyodi tadbiri hamda oliygoh professor o'qituvchilarining hayoti va ilmiy pedagogik faoliyati yoritilgan najot ilmdadir deb nomlangan kitobning taqdimotiga bag'ishlandi. Olimlar to'g'risidagi ma'lumot sizlarga yetkazib maqsadida mana shu kitobni tayyorladik va buni nashrdan chiqardik. Barchalaringizga mana bu kitob muborak bo'lsin va bundan foydalanasizlar degan umiddaman. Bugun o'z oldiga rivojlanish va yuksalishni maqsad qilib qo'ygan Toshkent davlat texnika universiteti Olmaliq filiali mamlakatimizda olib borilayotgan islohotlar zamirida yangi shijoat bilan olg'a qadam bosib borayotganligini alohida qayd etib o'tish o'rinlidir. Tadbir davomida 2022-2023 o'quv yilida o'qishga qabul qilingan birinchi bosqich talabalari oliy o'quv yurtining rasmiy hujjati, talabalik guvohnomalariga ega bo'lishdi. Tadbirda turli xalqaro ilmiy tanlovlarda ishtirok etgan professor o'qituvchilarga ham esdalik nishoni va sertifikatlar tantanali ravishda topshirildi. Filial talabalari o'rtasida o'tkazilgan tanlov va musobaqalarda sovrindor bo'lgan faollar ham universitet ma'muriyati tomonidan taqdim etilgan qimmatbaho sovg'alar, diplomlarni qo'lga kiritishdi. Yil talabasi 2022 ko'rik tanlov g'oliblari pul mablag'lari bilan, sport musobaqalari sovrindorlari esa Toron sport klubi tomonidan taqdim etilgan sovg'alar bilan taqdirlandi. Xabaringiz bor, hurmatli talabalar. Filialimiz bosqichi direktor kubogi mini futbol bo'yicha musobaqa o'tkazilgan. Ushbu tanlovda 3-chi o'rinni egallab, 8-6-9 mashinasozlik texnologiyasi guruhi talabalari ta'birlaridan marhamat. Ta'lim jarayoniga bevosita o'zining salmoqli mehnati bilan hissa qo'shayotgan ilm-fan olamining turli yo'nalishlarida yangilik qilayotgan ilmiy unvon va darajaga ega professor o'qituvchilarning hayoti va ilmiy pedagogik faoliyati yoritilgan Najot ilmdadir nomli kitob kutubxona xazinasiga qo'shilgan yaxshi bir sovg'a bo'lib qoldi. Tadbirda mazkur kitobda tilga olingan muhim qaydlar aytib o'tildi. Ko'tarinkilik bilan tashkil etilgan tadbir talabalar tomonidan tayyorlangan kuy va qo'shiqlar sahna ko'rinishlari bilan yanada yuqori tus oldi.